assalomu alaykum qadrli youtube ishozlari va buxoro uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari aka ukalarimiz qadrdonlarimiz bugungi videol roligimiz telegramdan kelib tushgan video bilan davom ettiramiz xo'sh telegramdan kelib tushgan qoraquloq qo'ylarimiz xo'sh akamiz sotuvga qo'yganlar demak tozalari keldi qaysidir bir qorin tuqqan qaysidir ikki ikki qorin qaysidir birinchi qoringa bug'oz variant xo'sh baralarimizi qo'ylarimiz hammasi ikki zoy qo'ylarimiz bular akamiz demak aytishlari bo'yicha bular hammasi ikki zoy udarlaridan qo'ylarimiz anchagina sifatli variantidan xo'sh oyoq qo'llari anchagina uzunroq bellari anchagina uzunroq mana e'tibor qilasizlar qo'ylarimiz unchalik oriq emas ko'p ham semiz ham emas o'rta bo'yli o'rtta badan baralarimiz mana mana shunisi mana birinchi qoringa masalan bu bug'o'z variant yosh o'zi ko'rinishidan ham ma'lum xo'sh qaysidir ikkinchi qorin qaysidirxoh demak qo'ylarimizni bo'g'o'zlik davriga keladigan bo'lsak bir yarim oylar orasida bo'g'oz bo'lgan qo'ylarimiz bular hammasi orasida hozir ham bitta qo'chqorimiz bor orasida turgan qo'chqorchamizni ham ko'rsatib o'tamiz qo'chqorchani narxi bir million uch yuz ming so'm atrofida narx aytilyapti bularni katta qo'ylarimizni narxiga keladigan bo'lsak katta qo'ylarimiz 2 million 300 ming so'mdan barisi bo'g'oz bu yerda hozir 8 ta yo 9 ta atrofiga bor hammasi bo'g'iz variant yani qo'ylarimiz bular Qora qoraquloq qo'ylarimiz endi hamma videolarimizga ham aytib o'tamiz bular 65-70 foizi e, xo'h hammasi ikkita tug'adigan qo'ylarimizdan bu akamiz ham garantiya e, deb aytib o'tiribdilar hammasi ikkita tug'adigan qo'ylarimiz mana shunisi qo'chqorchamiz koç li chetga mana shunisi qo'chqorcha ham bor bularni orasiga yurgan yosh qo'chqorchamiz O'zi bularni videomiz oxirida ko'rsatamiz yana videomiz oxirida ham barlarimiz bor xuddi shu qu'ylarimizni bolalari ham bor videomiz oxirida uni ham video davomida ko'rib borishlaringiz mumkin xo'sh hammalaringizga yoqimli проsmotr tilayman Akamizning telefon nomeri apisанniyaga bo'ladi ana telefonni yuziga ham qoldirib o'tyamiz 91 lik 412 yuz o'n adresimizga keladigan bo'lsak buxoro viloyati g'ijduvon tumanida joylashgan bu qo'ylarimiz turgan hozirgi joyi g'ijduvon tumanida joylashgan etibadani lekin manimcha mani fikrim bo'yicha etibadani zo'r qo'ylarimizni o'rtasi o'rta ko'p ham semiz bo'lsa ham bolani mayda beradi ko'p ham oriq bo'lsa endi aytganday bo'la bermaydi bularni oriq deb ham bo'lmaydi semiz deb ham bo'lmaydi bularni ko'p e, semiz qo'ylarimiz masalan e, anchagina yetilib qoib yetuk semiz qo'ylarimiz bola bergan vaqti bolasini mayda tug'adi o'rta badan bo'lsa o'rta badan xuddi katta mollarimiz ham xuddi shunday katta mollarimiz ham ona bola sigirlarimiz masalan ona sigirlarimiz bo'lsa bular ham xuddi shunday agar ko'p ham semiz bo'lsa bolasi mayda bo'ladi atak а o'rta badan bo'lsa bolasini normalni oyoq e, qo'llarini normalni tug'adi chunki oyoq qo'llarida normalni tug'ilishi uchun badani o'rtacha bo'lsa normalni bola tug'adi ko'p ham semiz bo'lsa xosh kichkina bola tug'adi chunki yog' qatlami orasiga bolasi qisilib qoladi ana shu uchun bolasini o'sishi anchagina sekinroq bo'ladi endi mani mani bu fikrim mana bu manimcha yanaki yana, yana bilmadim qizil qizilquloq variantqo'miz yani, ham bor ekan orasida xoh mana shu qo'chqorimiz mana mana shu turgan yosh qo'chqorchamiz bu bu qolgan boralarimiz orasiga bo'lishi kerak edi u qo'shilib qolgan hozirda xo'sh videomiz davomida aytgan aytib o'tganimizda 1 million 300 1 million so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha yosh baralarimiz bu. ham bor hozir ularni ham ko'rsatib o'tamiz xo'sh ko'rasizlar tomosha qilasizlar kimga yoqsa akamizga telefon qilasizlar xo'sh ma'qul bo'lsa telefon qilib narxlarni kelishib olishlaringiz mumkin hammasi duzoy qo'ylarimizdan bular bitta tug'adigan qo'yimiz kamdan kam endi bu avvalo xudo bu yo'g'ini endi akamiz o'zi aytishi bo'yicha qoraquloqlar bular hammasi ikki yuz zoy tug'adigan qo'y chunki bir qorindan tug'dirgan akamiz bularni hozir bolalarini ham ko'rsatib o'tamiz bularni bir qorindan tuqqan qo'ylarimiz bir qo'rin ikki qorin atrofiga tuqqan qo'ylarimiz bular xo'sh 2 million 300 ming so'm endi narxiga keladigan bo'lsak 2 million 300 ming so'm bularni aytilish narxi hozirda manimcha akamiz normal narx aytyapti ko'p ham qimmat aytmayapti qayerdandir video chiqardik masalan chiqar degan ham videosini ham ko'rdik 3 million 3,5 million so'm narx aytilayotganlari ham bor bularni masalan qoraquloqlarni e, har xil masalan sal semizrog'i ikki million uch e, üç million uch yuz uch üç yarim million so'm narx aytganlari ham bo'ldi lekin manimcha akamiz anchagina narxini norмaальный epaqaga keltirib aytyaptilar ikki million uch yuz ming so'mdan borib xohlasangiz ayirib olishlaringiz ham mumkin xohlasangiz optim oladigan akalarimiz bo'lsa ko'proq oladigan akalarimizga narxi yanada kelishtirib beriladi demak ularni otimoladigan demak bu yerda de hozirda sakkizta to'qqizta atrofiga ona qo'yimiz bitta qo'chqorchamiz bor bitta qo'chqorchamiz bor xo'sh davom etamiz mana bitta qo'chqor bularni orasida edi mana bu yerda hozirda to'rtta qo'chqorimiz bor ikkita urg'ovchi baramiz bor mana bu yerda bu yerda общий oltita katta qo'ylarimiz orasidagi de bilan demak yettita ikkita de. e urg'ovchi bara to'rttasi bu yerda qo'chqor bular bir million so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha narx aytilayotgan e, urg'ochi yu erkak baralarimiz qora qoraquloqlarni o'shalarni bolalari bular demak ikkitadan tug'ilgan qolgan baralar manimcha sotilgan bularni orasida qolganlari hozircha mana shular qo'ylarimiz ikkita ikkita tug'adigan shu akamiz uyiga tuqqan bu qo'ylarimiz xo'sh mana shu holatda ketirgan mana eti badaniga e'tibor qiling eti bularni ham normal dumbalari anchagina yirikroq demak qo'ylarimiz o'zi ham bola boqishga anchagina zo'rroq menimcha, mana manı fikrim bo'yicha mana shunday xo'sh yana o'zlari bilan e, telefon qilib telefon orqali gaplashib aytib eshitishlaringiz mumkin qaysi e, qanday qanday e, bo'la beradi hammasini akamiz qoraquloq bilan anchadan beri menimcha shug'ullanadi bu akamiz xo'sh qoraquloq qo'ylarimizni zo'rlari faqat shu akamiz telegram orqali uzatib turadi xo'sh anchadan beri shug'ullanadi bu akamiz telefon qilasizlar qandaydir maslahati kerak bo'lsa ham bu akamiz boqish sirlarigacha akamiz aytib beradi mana shu akamiz narxlarini ham ishqilib bir million so'mdan bir million to'rt yuz ming so'mgacha narx aytilayotgan baralarimiz ham ikki million uch yuz ming so'm aytiayotgan xo'sh urg'uvchi qo'ylarimiz bug'o'z qoylarimiz ham bu aytilish narxlari buyog'ini narxlarini o'zlari bilan aytib eshitib o'zlari bilan kelishsangizlar bo'ladi hammalaringizga yoqimli prasmotr tilayman layk bosi